Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz Termizda edik. Termizdan Shahrisabzga keta turib, yo'lda Sherobod tumanida to'xtadik. Sherobod tumanida juda ham bir aziz bir ziyoratgoh bor edi. Shuni ziyorat qilish uchun to'xtadik. Abu Iso Muhammad at-Tirmiziy hazratlarining maqbaralari bor bu yerda. Biz shu zotning qabrlarini ziyorat qilib, keyin yo'limizda davom etmoqchimiz. Mana bu maqbaraga kirishda ikki tomonda qabriston bor ekan. Alloh rahmat qilsin. Bu hozirgi kunda ishlab turgan qabriston ekan. U tomonda ham, ikki tomonda ham. Biz mana shu yo'lakdan davom etamiz. Abu Iso Muhammad at-Tirmiziy. Juda chiroyli yo'lak qilib tayyorlashibdi. Abu Iso Muhammad at-Tirmiziy buyuk muhaddis, olim, alloma zot. U kishining islom tarixida va xususan islom hadis ilmida katta o'ringa egalar. Sihoh sitta, ya'ni hadis ilmida eng ishonchli 6 ta hadis kitobining birining muallifi hisoblanadilar u kishi. Maqbara hovlisida mana bunday 3 ta qabr turibdi. Bu ikki qabr egasi noma'lum ekan. Bu yerdagi qabrda esa Muhammad Diyorxon o'g'li Muhammad Alixon qabrlari ekan. Xo'ja Ubaydulloh Ahror Vali avlodidan. Xo'ja Ahror Vali hazratlarining avlodlaridan ekanlar. Alloh rahmat qilsin. Maqbara hovlisining tomonida ham bir necha qabrlar mavjud ekan. Ular ham albatta ulamo, fuzalolarning qabri bo'lsa kerak. Alloh rahmat qilsin hammalarini. Mana shu panjara eshik ortidagi qabr Imom at-Tirmiziyning rahmatullohi alayh qabrlari. Alloh rahmat qilsin. Eshik berk bo'lgani uchun ichkariga kira olmadik. Mana bu yerda ajoyib bir qadimiy tut daraxti bor ekan. Bu yerda yozilishicha, ushbu tut daraxtining tarixi 450-500 yilni tashkil etadi. 500 yoshlik tut daraxti ekan. Maqbara yonida katta bir mahobatli jami masjid qurilgan. Mana shu Imom at-Tirmiziyning maqbaralari. Shu bino ichida buyuk alloma yotibdilar. Endi bugun sal vaqtimiz ziqroq bo'lgani uchun Shahrisabzga kechki qolib ketmasdan tezroq yetib olish uchun ziyoratimizni sal tezlashtirdik. Hozir mana shu yo'l ustida ketayotganda Imom at-Tirmiziy hayotlaridan ozgina hikoya qilsak, Imom at-Tirmiziy hazratlari
milodiy 824-yilda shu yerda Sherobod tumanida o'sha paytda Bug' qishlog'i deyilgan ekan. Bug'da tug'ilganlar. Oldiniga Samarqand, Urganch, Nasafda boshlang'ich diniy ilmlarni olib, keyinchalik Isfarxonda, Makka, Madinada, Iroqda katta olimlardan ilm olganlar. Katta ustozlari Imom Buxoriy, Imom Muslim, Abu Dovudlardan dars olganlar. Hattoki Imom Buxoriy hazratlari bilan Nishopurda ko'rishib, 5 yilga yaqin birga yashab, birga ilm o'qilgan, dars olganlar. Imom Buxoriyning shunaqa bir chiroyli iltifotlari bor bu kishiga. Shogirdlar Imom Termiziyga sen mendan bahra olgandan ko'ra men sendan ko'proq bahra oldim deb iltifot qilganlar. Bu kishining ilm darajalari o'ta yuqori bo'lgan. Imom Termiziyning manbalariga ko'ra 300 ga yaqin kitob yozganlari, asar yozganlari bildiriladi. Shundan bir 57 nafari bizning kunimizgacha yetib kelgan ekan. Eng mashhur asarlari hali aytib o'tganimizdek 6 ta sahih kitobning birisi Imom Termiziy sunanlari, Jami sahih deydi bu kishini. Sahih Termiziy deyishadi, lekin asosan sunan nomi bilan mashhur bo'lgan Sunan Termiziy kitoblari. Ikkinchisi esa Ash-Shamoil-i Nabaviyya, Payg'ambar alayhissalomning surat, siyratlari, shakl, shamoillari, hayotlari haqida hikoya qiluvchi 400 dan ortiq hadisni to'plagan asarlari bor. Mana shu ikki asarlari islom olamida eng mashhur Termiziyning asarlari hisoblanadi. Keyin bu kishi juda ko'p davlatlarda, mamlakatlarda bo'lib hadis to'plaganlar. Minglab hadis to'plab Sunan Termiziyni yozganlar. Umrlarining oxirgi yillarida 892-yilgacha, umrlarining oxirigacha, keyin o'zlarining tug'ilgan qishloqlariga Bug'ga kelib, shu yerda yashab ijod qilganlar. Shuning uchun aytganimizdek, Bug'iy taxalluslari ham bor va umrlarining oxirida ko'zlari ojiz bo'lib qolgan uchun ad-darir degan taxalluslari ham mavjud ekan. Shunday qilib azizlar, Imom at-Termiziyning maqbaralarini ziyorat qilgan bo'ldik. Alloh rahmat qilsin, joylari jannatda bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi ziyoratimiz Shahri Sabzda ko'rishguncha xayr.